Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta kurtimiz tayyor bo'ldi. Egalariga topshiryapmiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Holingiz yaxshimi? Charchamasdan, charchamayapsizmi? Kursak ma'qul bo'ldimi sizga? Kursak juda zo'r, ajoyib. Nima taqdimimiz? Yaxshi, sog' bo'ling. Ramalari shu yillar bo'ldi prezidentimizning. Rasulsi balon bo'ldi. Traktorning prezidenti resoldan qo'yilgan, baquvvati tuzatilgan. Tintli variantimiz. O'zlarida farkoplar bor ekan. Farkoplarini, toklarini ulab berdik. Ichida toklarni taqib berdik. Ko'rishlaringiz mumkin. Uchalasi ham shu yillardan, tortqichlar uchalasi ham shu yillardan baquvvat qilib yasalgan. Uchalasi ham shu yillardan. Ramalari hammasi shu yillar. Tintli variantimiz. Kim shunday prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlariga murojaat qilishlari mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasiz.